Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. 2009-yil tomoshabinlar mehrini qozongan Tutash taqdirlar serialida Azizbek rolini gavdalantirgan aktyor Jafar Mo'minov ham Tutash taqdirlar orqali muxlislar nazariga tushgan. Ammo uning so'nggi yillarda filmlarda ko'rinmayotgani, san'at ixlosmandlarida turli gumonlarni uyg'otgani shubhasiz. Qoshi qalin aktyor san'atni tark etibdi. U boshqa kasb egasini tanlagan singari gap-so'zlarga oydinlik kiritish maqsadida aktyorimiz intervyu berdilar. 2010-yilda Green Card lotereyasiga hujjat topshirdim. Omadim chopib, lotereyani yutgach, 2011-yilning yanvar oyida AQShga oilaviy ko'chib keldik. Ayni o'sha yillarda teatrda turli nohaqliklarni boshimdan kechirayotganim tufayli Green Card'ni yutganimdan juda quvonganman. Shu bahona teatrdan o'z xohishim bilan ketdim. Hech kim ishdan bo'shashimni talab qilmagan. 9 yil davomida Nyu-York shtatida yashadim. Bu davlatga kelgan ilk paytimda qisqa vaqt Tomosha nomli o'zbek teatrida faoliyat yuritganman. Keyin Sharq ovozi radiosida ishladim. Rostdan ham Amerikada o'zbek san'atining mashhur vakillarining safi yildan-yilga kengayib bormoqda. O'nlab taniqli film va seriallar rejissyori Zamira opa Begimqulova bilan Gulxan atrofdagilar serialida ham hamkorlik qilganmiz. Tutash taqdirlarga Zamira opaning o'zi taklif etgan. Meni bu serialda rol o'ynashimga o'zbek telefilmining o'sha paytdagi rahbari jiddiy qarshilik ko'rsatgan. Ammo shunga qaramasdan rejissyor menga rolni ishonib topshirgan. Kamina ham rolimni jamoa ko'nglidagidek o'ynashga qattiq uringanman. Tutash taqdirlar 2007-2008-yillarda 7 oy davomida suratga olingan. Rolim uchun qancha miqdorda gonorar olganimni sira eslolmayman. Gonorar unchalik katta bo'lmagan. Agar ko'p haq berilganida o'shanda yo'q biror buyum xarid qilardim va qanchaligi yodimda qolardi. Aktyorimizga kelgusi rejalarida ulkan zafarlar tilaymiz. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting.